eng qimmatbaho kelin libosining narxi 12 million dollar. Bizni Amerikadagi vatandoshlarimiz mana shunday ko'ylaklarni tikish va qolaversa boshqa davlatlardan olib kelish sistemasini yo'lga qo'yishganmi yoki yo'qmi? Otabek tikamiz. Bizlar ikki xil yo'nalishda. Birinchisi Samarqand millik ko'ylagi, ikkinchisi Toshkentlik qizlarimiz millik ko'ylagi. Hech qaysi qiz to'ygacha hech qachon kelinlik liboslarini kiyishi mumkin emas. Endi Samarqandlik endi bu qirolicha desak ham bo'ladi. Biz vatandoshlarimiz o'z to'ylarini O'zbekistonda emas, balkim Amerikada o'tkazishni boshlashdi. Tarixdan ma'lumki, bunday kirinlik liboslarining ona vatani bu qadimgi Yunoniston. U paytda bunday liboslar nomi peplos edi. Va shu ko'ylaklarning rangi har qanday rusumda bo'lardi, faqatgina oq va qizildan tashqari. Chunki oq u paytda motam belgisi edi. Qizil esa bu qo'pollik ramzi edi. 1890-yil 10-fevral kuni bu qoida o'zgardi. Nima uchun? Chunki Buyuk Britaniya qirolichasi Viktoriya turmushga chiqqan va o'z to'yida oq rangli libosda chiqqan edi. Shundan keyin butun dunyoning kelinchaklari mana shunday ko'ylaklarni tanlayotgan paytda faqatgina oq rangli liboslarni tanlashni boshlashgan. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va New Yorkga xush kelibsizlar. Bilasizlarki, oxirgi paytlarda Nyu-Yorkda va Amerikaning barcha shtatlarida bizning vatandoshlarimizning to'ylari bo'lmoqda. Deyarli har hafta, har juma va shanba kunlari albatta birorta vatandoshimizning to'yi bor. Bu degani mana shunday ko'ylaklarga talab katta emas, balkim juda ham katta. Xo'sh, bizni Amerikadagi vatandoshlarimiz mana shunday ko'ylaklarni tikish va qolaversa boshqa davlatlardan olib kelish sistemasini yo'lga qo'yishganmi yoki yo'qmi? Albatta ha. Va bunday salonning nomi La Bella Bridal.
Hurmatli dostlar, hozirda ushbu salonning egalari bilan suhbatlarni o'tkazamiz va bunday ko'ylaklarning narxlari, qolaversa bunday salon qanaqa tarzda xizmat ko'rsatadi, bizni milliy ko'ylaklar tikishadimi yoki yo'qmi va eng asosiysi, hijobli kelinchaklar uchun ham xizmatlar ko'rsatiladimi, ya'ni ularning stillariga atab. Demek, ushbu videoni oxirigacha tomosha qilishni boshlaymiz va hozirdan bitta like'ni qo'yib qo'yamiz. Videoni ko'rishni boshlaymiz. Safarovna, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? A'lo darajada. Bilasizmi, oxirgi paytlarda menga Instagramda shunday savollar berishadi. Amerikaga qanday borsa bo'ladi? Men hamisha bir xil tarzda javob beraman, samolyot orqali. Sizga shu savolni sal boshqacharoq tarzda bermoqchiman. Siz Amerikaga qanday emas, balkim qachon kelgansiz? Amerika Qo'shma Shtatlariga 2018-yil Mart oyida kelganman. Mana shu New York shtatiga istiqomat qilaman. Aytingchi, dizaynerlik faoliyati bilan qachondan beri shug'ullanasiz va qaysi davlatlarda ishlagansiz aynan dizayner bo'lib? O'zi Samarqandda boshlaganman, 20 yil tikuvchi bo'lib ishlaganman. So'ng oxirgi yil 10 yil Moskvada dizaynerlik sohasida ishlab kelyapman. Samarqandda necha yil davomida shug'ullangansiz? Samarqandda 20 yil. 20 yildan ziyod desam ham bo'ladi. Yoshligimdan bor desam ham bo'ladi. Bu yoshligimdan bor. Moskvaga kelib o'qiganman dizaynerlikka. 10 yil ishlaganman dizaynerlikka. Tushunarli. Demak, shu yerda hozir Amerikada to'ylarimiz juda ham ko'p bo'lyapti. Xudoga shukr, mana deyarli har juma shanba albatta yoki New Yorkda birorta demak to'yda xizmatdamiz yoki birorta boshqa shahar. Bundan oldin Floridaga, Orlandoga, hattoki Amerikaning shunda bir chet joyi bor, Oklahoma. O'sha yerga ham borib keldik. O'sha yerda ham andijonlik bir oila bor edi. O'sha yerdan bir to'y o'tkazdik. Demak, bu degani kelin liboslariga talab bu yerda Amerikada katta emas, balkim juda ham katta. Shu taraflardan kelib chiqqan holda siz o'z saloningizni ochgan ekansiz. Uni nomi La Bella Bridal. Shunday. Aytingchi, bu salonni ochganingizga qancha bo'ldi? 2020-yil dekabr oyida shu salonni ochdim. Hozirgacha shu salonda ishlab kelyapmiz. Shu maqsaddagi siz aytganingizda bizlar ham to'ylarga chiqdik, to'ylarga taklif qilishdi. Qizlarimiz juda ham chiroyli. Bizlar ham men o'zim ham shu xulosaga yetib keldimki, o'zimni qizlarimizni, o'zimiz milliy qizlarimizni kiyintirishga men tayyor ekanim. Shu o'zimni tikkan, o'zim o'ylab chiqqan xayolimga kelgan shu eksklyuziv dizaynerlarni qizlarimizga hadya qilishga tayyorligimni bildim. Shuning uchun salonimizda o'tishga qaror qildim. Salonni siz adashmasam, aynan pandemiya avjiga yetayotgan paytda, Nyu-York koronavirus pandemiyasini epitsentriga aylangan paytda ochdingiz, adashmasam. Pandemiya xalaqit bermadimi sizga? Yo'q, pandemiya xalaqit bergan emas. Bizlar showroomda ishladik. O'zimizda eksklyuziv fasonlarimiz chiqardik pandemiyada. Ayta olasizmi shunday? Mana shu koronavirus bo'lganligi, aynan koronavirus epidemiyasi, pandemiyasi bo'lganligi bu siz biznesingizni yo'qotmadingiz. Ya'ni qanaqadir bir moliyaviy bir yo'qotishlar bo'lmadi, desa ham bo'ladimi? Bo'landi. Xudoga ming qalash. Bilasizmi, mana aynan to'y biznesida
Şu yerde, New York'ta koronavirus bo'lganligi sababli bu biznes undan da ko'proq rivojlanishni boshladi. Nimaga? Chunki pandemiya boshlanishidan oldin to'ylar deyarli juda ham kamayib ketganida butun New York'ta. Nimaga? Chunki biz vatandoshlarimiz bu yerda to'yga ishlatiladigan pulini to'rdan birini o'z vataniga borib, xuddi o'sha pulga juda katta gala konsert qilib, hamma san'atkorlarni taklif qilgan holda o'sha to'ylarni o'tkazayotgan edi. Koronavirus pandemiyasi boshlangandan keyin to'ylar umuman demak O'zbekistonda o'tkazilmay qo'ydi. Hozirda ham adashmasam juda cheklovlar katta 50%ga, 20%ga demak shuning uchun ham biz vatandoshlarimiz o'z to'ylarini O'zbekistonda emas, balkim Amerikada o'tkazishni boshlashdi. Va New York'ta va qolaversa Amerika'da sal pal shu to'ylarga va mana shunday ommabop tadbirlarga ruxsat berilgandan keyin bizning biznesimiz undan-da zo'r rivojlanishni boshladi. Demak, koronavirus pandemiyasi xudo xolisa tezroq tugaydi degan umiddaman, lekin to'ylarni aynan shu yerda New York'da o'tkazilishi tendensiyasi tugamaydi degan umiddaman. Aytingchi, bu salon, ya'ni La Bella Bridal qanaqa xizmatlar ko'rsatadi va boshqa salonlardan eng asosiy farqi nimada? Eng asosiy farqi kostyum edi. Ya'ni qizlarimizda o'zini didiga, bo'yiga mos qilib ko'ylak tikib beramiz. Juda ham chiroyli bo'lish uchun qizlarimiz kelib bizning salonimizga kelib, o'zlari material tanlaydilar. Materiallarimiz ham bor. Boshqa davlat, boshqa yurt davlatlaridan olib kelgan bizlar. Bizlar shartnoma tuzdik Turkiya bilan, Italiya bilan, Dubay bilan. Juda ham katta kolleksiyamiz bor. Olib keltirgan bizlar shu ko'ylaklarni iloji boricha tanlanadi. Tanlangandan keyin narx navolari siz aytgandek yo arendaga yo sotib olinishadi. O degani kechirasiz, o degani shu kelishdi, ertasi kuni olib ketishadi. Kataloglar ham bormi? Bizda ha, kataloglarimiz bor. Boshqa dizaynerlarni, masalan, Italiya, Turkiya, Dubay shu dizaynerlarni kataloglari bizning salonimizda bor. Kelib, masalan, ko'rib shu katalogda tayyor ko'ylak xohlasalar qizlarimiz shu ko'ylaklarni bajo keltiramiz. Demak, deylik kelinimiz shunday birorta rasm bilan keladi. Deylik, dunyoning eng chiroyli kelin ko'ylaklaridan biri bu 1981-yilda prinsessa Diana yerga tegganda, o'sha prins Charlesga uni hali jemchuklardan tikilgan ko'ylagini, misol uchun haligacha mana muzeyda saqlanadi. O'shani eskizini sizga olib kelib bersak, rasmini olib kelib bersa, o'shunga qarab demak xuddi o'sha Lady D kiygan to'y libosini tikib bera olasizmi? Tikib bera olaman. 100% tikib bera olaman. Faqat bizlarga olib kelib qizlarimiz ko'p olib keladi. Siz aytgandek, to'g'ri, Instagramdan olib kelishadi, mana taniqli artistlarimizni ko'ylaklarini Dilara opa, mana shuni bizlarga tikib bering. Qo'limdan kelgancha tikib beraman. Hamma xursand bo'lib ketadi salonimizda. Aytingchi, qancha vaqt ketadi har bir ko'ylakni tikishga? Mana siz misol uchun o'sha turmush qurmoqchi bo'lgan kelinlarimiz ko'rib turgan bo'lsa, ular bilishlari kerak-da, taxminan qancha vaqt ketadi har bir ko'ylakni tikishga? Har bir ko'ylakni tikishga fasoniga qarab, qiyinligiga qarab, o'rtacha qo'l ishiga qarab, bir oydan bir yarim oygacha. Tushunarli. Aytingchi, mana oxirgi paytlarda ko'plab kelinlarda o'sha to'ylarda men e'tibor berdim, hijobli stilda ko'ylaklar. Juda ham chiroyli albatta. Shunday stilda ko'ylaklar ham bormi siz salonizda va shunday stildagi ko'ylaklarni ham tikasizmi? Ha, bunday stilda ko'ylaklar tikyapmiz. Hozir juda ham ko'paytirdik bu stilda. Juda ham chiroyli, shinamli chiqyapti ko'ylaklarimiz. Hamma qizlarimiz xursand.
Ginnesning rekordlar kitobida eng qimmatbaho kelin libosining narxi 12 million dollar. Uni o'z vaqtida mashhur dizayner René Strauss yaratgan, lekin haligacha bu ko'ylakka xaridor topilmagan. Xo'sh, bizni vatandoshlarimiz ochgan salonda narx-navolar qanaqa ekan? Ularning hammasini ushbu masala bo'yicha mutaxassis bizni vatandoshimiz Dilorom Ibragimovadan bilib olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Otabek. Va alaykum assalom. Xo'sh, narx-navolar qanaqa? Otabek, bizning labola salonimizda narx-navolarimiz 1.5 ming AQSh dollaridan 5 ming AQSh dollarigacha. Ha, unchalik arzon emas. Aytingchi, skidka deganlaridek bormi shunaqa? Qanaqadir discountlar? Albatta. Hozirgi paytda aksiya o'yishtirganmiz. U aksiyalarimizdan biri kelin libosini xarid qilgan yo bo'lmasa ijaraga olgan kelinimizga kelin salon libosini 50% skidka bilan tikib beramiz. Menimcha yomon emas. Biz esa davom etamiz. Aslında, ben Uzbekistan'da yaşayan paytimda, har xil Toshkent shahridan tashqari boshqa viloyatlarga ham borib turardik, to'y o'tkazgani va xususan Samarqandga ham. Lekin aynan New York'a kelib, Samarqandcha to'ylarni ko'rganimda, shu bitta xususiyatni ko'rdimki, bu narsani men kamdan-kam viloyatlarda ko'rganman. Ya'ni bitta to'y davomida kelin 5 marotaba ko'ylaklarini o'zgartiradi va hammasi milliy ko'ylaklar. O milliy ko'ylaklar shunaqa ham bir chiroylikki, xuddi o'sha bizning tariximiz, madaniyatimiz, hamma narsani o'sha ko'ylak orqali ko'rsa bo'ladi. Aytingchi, sizning saloningizda shunday milliy ko'ylaklarni ham tayyorlashadimi? Otabek tikamiz. Bizlar ikki xil yo'nalishda. Birinchisi Samarqandlik milliy ko'ylagi, ikkinchisi Toshkentlik qizlarimiz milliy ko'ylagi. Farqi nimada? Farqi endi Samarqandlik endi bu qirolicha desak ham bo'ladi. Şu eski qadimiy o'sha stil qolgan bizda o'sha stilda tikib beramiz Samarqandcha. A Toshkentcha, Toshkentcha degani bu Yevropa stilida kiradilar Toshkentliklar. Uni ham tikib beramiz. U ham yo'lga qo'yilgan. Va oxiriga bugungi savolim, agarda masalan uchun o'zimni misol keltirmoqchiman. Men kasbim tiktirmayman. Men o'ylaymanki, nima bo'lgan taqdirda ham kasbimni tayyorini birorta katta-katta brendlardan sotib olish kerak. Masalan, shunday deb o'ylayman. Bu albatta o'zim subyektiv fikrim, shuning uchun harakat qilamanki, o'sha bir-ikkita kompaniyalar bor, ularda men sotib olaman. Mening xarakterimga o'xshagan birorta kelinda ham birorta xarakter bo'lib qolsa-chi? Ya'ni xohlamaydi o'sha kelin tiktirishni ko'rayman. Aynan tayyorini birorta jahon brendidan sotib olmoqchi. Ayniqsa hozir bilamiz, Italiya brendi nihoyatda juda mashhur, o'sha Italiyada kelinlarini shunaqa ko'ylaklarini, demak, sotishadiki, buni bir muzeydagi eksponatni tomosha qilishingiz mumkin. Savol shundan iboratki, agarda kelinlarimiz sizga shu masalada murojaat qilishsa, deylik, Italiyadan qanaqadir bir mana shu ko'ylakni olib keltirish kerak. Shu xizmatni ham ko'rsatasizmi? Iloji bor. Men sizga boshdan aytib o'tdim. Kelinlarimiz salonimizga kelishadi, salonimizdagi ko'ylaklarni ko'rishadi. Undan keyin bizlar katalog beramiz. Kataloglarni ko'rishadi. Salonimizda ko'ylaklar yo'qmasa, katalogdan marhamat buyurtma beramiz. Xo'p, Dubayda katalogi bor, Turtsiyaniki, Italiyaniki, kimga qaysi qizlarimizga qanaqa yo'qsa o'shirdan buyurtma olib keltirib beramiz. Aytingchi, har ehtimolga qarshi mana shu videoning tagida sizni telefon, demak, raqamlaringiz hamda email adresingizni qoldirsam bo'ladimi? Qanaqadir bir koordinatalaringizni agarda Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan bizni vatandoshlarimiz to'y qilmoqchi bo'lishsa va kelin ko'ylak buyurtma berishmoqchi bo'lishsa, sizga murojaat qilishlari uchun. Mayli. Xursand bo'lardik. Ja, agar siz topisha olmasa, har ehtimolga qarshi bugundan boshlab ro'parasi bir oyga sizlarga obuna bo'laman.
Ve demek ki mana Instagram'a girseler dostlarım uncha ko'p emas. 300 qanchayam. O'sharning ichida demak to'folishlar mumkin. Kelishdingmi? Kelishdim. Ishlaringizga omad. Boshlagan shunday tadbirkorlik faoliyatingizda faqat muvaffaqiyatlar tilab qolaman va ko'proq to'ylar bo'lsinki, odamlarni faqat sizga ish tushsin. Katta rahmat. Yaxshilik ko'rish nasib qilsin. Salomat bo'ling. Rahmat katta. Filippin davlatida shunday ham urf-odat, ham qattiq qoida bor. Hech qaysi qiz to'ygacha hech qachon kelinlik liboslarini kiyishi mumkin emas. Lekin bizda bunday qoida yo'q. Shuning uchun ham qizlarimiz agarda to'ygacha o'zlari uchun birorta eksklyuziv kelinlik liboslarini tiktirishmoqchi bo'lsa, yoki chet el davlatlaridan olib keltirishmoqchi bo'lsa, yoki ularni ijaraga olishmoqchi bo'lsa, demak, shu yerda Nyu-Yorkda bizning vatandoshlarimiz ochgan La Bella Bridal saloniga murojaat qilishlari mumkin. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rganib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Birinchisi bu Mr. Otabek Times va ikkinchisi Mr. Otabek Interview. Times kanalida siz eng eksklyuziv videolarni va ijonibi birinchi namunalarini qolaversa premyeralarni tomosha qilishingiz mumkin. Interview kanalida esa eng eksklyuziv suhbatlarni va bizni asosiy Mr. Otabek TV kanali. Ushbu kanalga obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, demak, mana shu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida подписаться, ingliz tilida subscribe. O'shani shunaqani bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima yamdirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda bizni vatandoshlarimiz ochgan La Bella Bridal salonida ko'rishganda, ko'rishguncha.